Nexia 3 bor ekan, pachka mashin, bes probek desang bo'ladi, 2020-yil, 94 million so'm deyilyapti. Nechinchi pozitsiya? 2-chi pozitsiya mashin, benzinda. Xo'p, kraska petnolariga javoba. Mana diska balon qo'yilgan ekan mashinga. Balon holati o'rtacha. Aylantirib ko'ramiz. Orqalaridan. Yangi mashinda hech qanaqa bir ayb ko'rinmayapti. Anaqa kichkinagina tosh tekkan ekan, u bilinmaydi ham o'zi. Salon super. Buyalarni ham ko'ramiz. Mashin rol almashgan o'zini. Rol o'ziniki? O'ziniki bunaqa chiqib qilingan ekan. Qolgan hammasi radnoy. Probegini ko'ramiz. 6441 km yurgan. Buyoqqa qaraydigan bo'lsak, mashin holati zo'r, 94 degan bilan. Aka, buni nech pulga bermadingiz? 85 ga bermadingiz. Tepasiga gaplashaverasiz. Bo'ldi. Barter ham gaplashsa bo'ladi, lekin variantchi? Variantchi. Bo'ldi. Karash telefon qiladi, xohlagan temada gaplashaveradi. Telefon nomerini ayting. 806 97 97-lik 806 20 00. Nexia 2 bor ekan. Yili 2009-yil. Sonus Trambler, gidravlika bor, konditsioner yo'q. Akkumulyator yangimi aka? Yangi. Akkumulyator yangi, metan qo'yilgan, rangi oq. 52 million so'm deyilyapti. Yili 2009-yil. 47 millionga berilmayapti. Oldi krilosida kraska bor, qolgan joyi toza, petnolar yo'q. Mana balon holati yaxshi. Mana metan baloni temir ekan, 80 talik kishi ekan. Xo'p. Kraska yo'q. Endi orqadan qaraymiz. Mana salon super, chiqol qilingan. Mana bu yerdan ham Lasetti bar qo'yilgan, qolgan joyida. Qolgan hammasi radnoy. Magnitofonlari ham. Probegni ko'ramiz. 149 000 km yurgan. 47 ga berilmagan, savdolashasizlar. Aka, buni variant qilsa bo'ladimi yo'q, faqat naqdda? Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 99-lik 670 1810. Nexia 2 sotiladigan bor ekan, yili 2014-yil, soni sachir, gidravlikasi bor. Xo'p, konditsioner yo'q, metan o'rnatilgan. Suyaklari ramas joyida. Xo'p, delfin svet. 65 million so'm deyilyapti. 58 millionga berilmayapti. Xo'p, hamma joyi chotki bo'lib turibdi. Balonlari holati zo'r. Faqat kriloga kriska sepilgan ekan, qolgani toza ekan. Salon super, chiqol qilingan. Xo'p, hamma narsasi radnoy. Faqat chiqol qilingan rezini bor, bo'ldi. Metani bor, albatta. 100 000 km yurgan probega. Aka, buni variant qilsa bo'ladimi yoki faqat naqd? Naqd. Telefon nomeringizni ayting. 93-lik 598 0809. Nexia oq sotiladi, yili 2009-yil, soni sachir. Gidravlikasi bor, konditsioner yo'q, ramasi butun. Yo'ldan ham metan o'rnatilgan. 48 millionga berilmagan, 55 million deyilyapti. Ertalab savdo bo'pti, 48 ga bermabdi. Holati zo'r, kraska radnoy deyilyapti. Balon holati o'rtacha. O'tib ketar. Xo'p. Mana ko'rinishi chekkadan. Bir ikkita petnosi bor ekan. Salon Prostoy. Chiqol qilingan. Probegi nechi bun? 90 000 yurgan ekan.
90 bin kilometre yürüyen ama joy radio öptürdü. Maşına cevap değil yaptı. Fakat nakt satıladı bu. Nakt satıladı. Nakt satıladı. Telefon numarası. 97'lik. 97'lik. 847. 55-01. Nexia bir bor ekan sotiladigan, yili 2006 yil, son istrambler, gidravlikasi bor. Akkumulyator yangi? Yangi. Yangi akkumulyator. Ramalari armani turibdi. Gaz balon qo'yilgan. Balonlar 4 ta balon yangi qo'yilgan ekan, 47 million so'm deyilyapti. Hali savdo bo'lmapti bozor. Savdo qilmapti. Gavlashasizlar, endi kreditga olinmaydi-yu, lekin kelishtirib beradi aka. Hop, maşında halatı, peşkardan yakışı. Peşkardan görsek salon prastoyken, çıxal kılınken. Yani orkaları. Maşın, magintafon hamısı özünlükte radına oturuptu. 504 bin kilometre yürgen. Peki bunu varintisi buladı mı ya, nakt mı fakat? Nakt ki. Telefon nömer de ayıtı 90'lik. 411-0038. Eksik satıladı, maloşun sivet. Yıl 2014 yıl, 1.6 motor gidravlikası var. Akkumulator yangi qo'yilgan, metani bor ekan, kondisioner yo'q ekan. Bir xil haydalgan mashin. Toza kraskasi, toza javob deyilyapti. Yo'q, kondisioner yo'q. Mashin javob. Balon yangi qo'yilgan, 4 ta balon. Mana metan baloni bor. Zapas kasi joyida turibdi. Bunda orqadan qarasak, anaqa narsalar qo'yilgan ekan qilib. Bir qo'l mashina ekan. Liboy ustanga ko'rsat deyilyapti, qarach. Javob ekan. Hamma joy. Probegi necha kim? Bir kuruk. Probegi bir kuruk, ichidagi salon radnoy. Salon prastoy ekan lekin. Xo'p. Yana nimalar bor? Maşın, toza maşın. 15 deyilyapti, savdolashasizlar, bemalol kelishtiradi endi, aytaveradi. Savdo bo'lgan yo'q. Shu mi nomer aka? Nomer shu mi? Nomer 99lik 024. Telefon nomer 90 247 24 42. Telefon qilib gaplashaverasizlar, video registratorlari ham bor. X2 bor, rangi qora, yili 2014 yil. Qayerda mashinasi? Yaqo'rg'onda mashina, son xachir ekan, kondisioner gidravlika bor, metan nechtalik? 80 talik. 80 talik metan maroni bor, suyagi toza, suyagi butun deydimi? 60 deyilyapti. Kelishtirib beradi aka gaplashsa. Balonlari yangi balon, kobalt balon qo'yilgan. Katta balon qo'yilgan ekan. Xo'sh, naqasiga ko'rsak, mashina kraskasi toza, faqat krilosi kraska bo'lgan ekan, kichik-kichiklab tashlagan uchun. Qolgani joyida. Shokolad svetmi, qorami shunaqada chiqdi. Chi bilmayapti soyaga. Salon prastoy, salon polni radnoy ekan. Probega 105 000 dedi za. Bir kuruk yurgan. Xo'p. Qoldi. Qol qilingan mashinga, mana ichlari orqa tarafi. Buni variant qilsa bo'ladimi? Faqat naqdi. 51 million qilingan, bermapti mashin. Obsotorlar 51 million qildi bu mashinda. Telefon nomerini ayting. 99lik. 411. 94 55. Mejikari ham bor ekan, shunchasini olib qolmaysizmi? Yo'q, yo'q aka. Bo'ldi. Buyog'iga javobi krasaga mi so'z? Topolsachi? Yo'q, toza aka. Topmaydi? Buferidan boshqa yer. Yo'q, buferini aytdim. Balon nechilik? 14. 14lik. 68. Nexia 2 bor, rangi oq. Yili 2014 yil. 1.6 motor, super kondisioner ekan. Metani bor. Suyaklari ham joyda. Kraskaga javob deyilyapti, kraska yo'q, bir xil haydalgan mashin. 68 million deyilyapti. Baloni ham yangi turibdi, holati yaxshi. Akkumulyator ham yangi qo'yilgan ekan mashinda. Ko'radigan bo'lsak, unda qilib qo'yilgan.
Ogan, hammasi joyida. Javob deyilyapti mashinga. Salon super, naqa qo'yilgan. Chiqollar almashtirilgan. Chiqol taqilgan. Xo'p. Keyin rezin qo'yilgan, lasetti bar qilingan. 120 000 km probeg yurgan ekan. Mali burchak qo'yilgan mashinga. Rol almashtirilgan. Ortani bir ochvaring o'zingiz. Men bosyapman-ku. Aynan. Xo'sh. Hali savdo bo'lmayapti mashinga. Bir qo'l mashin, toza mashin ekan. Telefon qilib gaplashaverasizlar, bu yerni o'zim aytaman. Nomeringiz ayting. 525. Nechilik? 525 44 94. 94lik 515 44 44. Nexia 2 bor ekan, mana yil 2009-yil, soni Strambler. Gidravlikka konditsioner yo'q, akkumulyator yangi. Benzinda yuradimi aka? O'zi qo'yilmagan. Ha, o'zi benzin qo'yilmagan, bir qo'l mashin. Bir qo'l kraskalarga javob ekan. Balon o'rtacha holati. Orqadan ko'radigan bo'lsak, tezroq olishga harakat qilaman. Xo'p, salonlari. Salon radni 60 million deyilyapti. Salon prostoy ekan. Hamma joyi radni mashinda. Qanaqa o'zgarish na qilmagan, faqat mejika pul qo'yilgan. Qolgan joyi radnoy o'z turibdi. Mashinga javob ekan, mana yopirishlari ham o'z bilinib turibdi mashinda. Yaxshi minilgan. Variant yo'q, faqat naqdga kelishlayveradi. Necha pulga bermadim dedingiz? 55 ga berilmagan, shunga qarab so'rayverasizlar. Telefon nomeringizni ayting. 99 lik 965 965 85 68 85 68 Nexia 2 bor, bir qo'l haydalgan, yangi mashin, deyarli yangi, yil 2014-yil, 1.6 motor, benzinda yurgan, benzin gaz qo'yilmagan, gidravlik konditsioner yo'q, akkumulyator yangi. Kraskasiga 100% javob. Balon yangi. 37 000 km yurgan ekan probega. Deyarli yurmagan mashin. 1.6 motor. Xo'p, salonni ko'radigan bo'lsak, salon prostoy. Chiqol o'ziniki, raqdresa qo'ygan yaxshisidan. Kolik. Mana. Xo'sh, hamma joyi radnoy mashinda. Probegini endi ko'ramiz o'zimiz. 37.970 km yurgan. Haqiqatdan ham toza mashin. Usta olib kelib ko'rsatar ekansizlar, topolmar ekan baribir. Mejikar bor. Mejikar olib qolmaysizmi? O'zi bilan ketadimi? Mejikar yo'q ularsiz. Nima u? Ha, yo'q ekan. Lebil ekan. Faqat naqd sotiladi 67 million so'm. Telefon nomeringiz ayting. 97 lik 841 55 85 55 mana suyaklari ham biz kelishamiz butun. Ha, variant gaplashilaveradi yo'g'i, variant bo'lmaydi-yu, lekin kelishtirib beradi. Nexia 2 bor, bir qo'l haydalgan, yili 2015-yil, 1.6 motor, super konditsioner, metan nechtalik aka? Metan balon 80 talik metan baloni bor. Endi ko'ramiz mashin. Bir tek toza mashin. Balon holati o'rtacha. Kraskaga javob ekan bu ham. Video registratori bor. Petno kraska yo'q, aytilyapti. Shunday deb. Salon super. Chiqol taqilgan. Ko'radigan bo'lsak, mashinga bar qilingan, Lacetti bar qo'yilgan. Video registrator bor. Mechkar yo'q. Magnetofon radnoy. Probegi 94 000 km yurgan. Xo'p, variantga bo'lmaydi. 72 million deyilyapti. Savdolashasizlar. Kelishtirib beradi lekin. Hali savdo bo'lgan yo'q. Telefon nomerini aytavering. 99 lik 668 29 78 mana suyaklari ham butun ko'rinayotgan bo'lsa, mana bu tarafdan ham. Nexia 2 bor ekan, yili 2015-yil,
Narxini qancha dediz? 62. 62 million so'm deyilyapti. Savdolashadi hali. Savdolashasizlar, hali savdo bo'lgan yo'q. Gidravlikasi bor, konteyner yo'q. 1.6 motor, metan o'rnatilgan. Siyagi toza. Mana. Joyida turibdi siyagi. Kraskasi, kraska qilinmagan, faqat petnolari bor ekan. Mayda ichida bitta, ikkita. Xo'p, balon holati yangi turibdi. Aylantirib qaradigan bo'lsak, ne ko'ringlar? Hozir orqa bagajni ko'ramiz. Istalik metani bor. Zapaska joyida, kalpaklari ham turibdi bu yerda. Xo'p. Salon prostoy. Bar qo'yilgan mashinga magnetofon, Pioneer magnetofon qilingan. Qolgan joyi radnoy turibdi. Tutlari yo'q. Xo'p. Lasetti rul. Probegi necha? 102 000 km yurgan. Bir kuruk. Aka buni variantsiya bo'ladimi? Faqat naqd sotiladi. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 518. 778. 7738. Siyagi. Yaxshi turibdi. Tekis. Ramasi joyida. Nexia 3 bor, 2-chi pozitsiya, 5 probek. Pachka mashin, 2020. May oyiga chiqqan dedingizmi? Qaysi oy chiqqan? Shu oy. Shu oy chiqqan, yangi mashin, 5 probek mashin. Hamma joyi toza, balonlari ham yangi turibdi, mana. Ko'rishingizlar mumkin. 93 million so'm deyilyapti. Bemalol ko'rasizlar akalar, lekin bu pachka mashin variant yo'q-u, lekin misol boshidan 50-60 millionni berib, 2-3 oydan keyin bir gaplashsa bo'lar ekan, kutar ekan aka. 123 km yurgan. Xo'p, hamma joyi radnoy turibdi, yangi mashin. Ozgina ajdaniyasi bor, lekin unga ham gaplashaverasiz, sal narx qo'shilishi mumkin. Lekin shu narx sanasalaring 93 deyilyapti, ya'ni savdolashib kelishtirib beradi. Pachka mashin ekan. Telefon nomeringizni ayting aka. Benzin ha bu? Ha, benzin turibdi. 94lik. 200. 33 11. Nexia 3 bor. Bu ham 5 probek, 700 km yurgan. İyul oyida chiqqan, 2020 yil. 88 million so'm deyilyapti, 2-chi pozitsiya mashin. Mana baloni yangi turibdi holati. Ko'radigan bo'lsak, kraska petnolari yo'q. Toza mashin. Xo'p. Salon super, 2-chi pozitsiya. Hamma joyi radnoy mashinda. Faqat o'p haydash kerak, bo'ldi. Benzin, gaz qo'yilmagan. Olinganiga hech qancha bo'lmagan mashin. Yo'ldan ham ko'raylik. Variant bo'lmaydi, faqat naqd bo'lsa gaplashiladi, savdodasi kelishtirib beradi. Xo'p, mana shu ko'rinishi. Mana ichlari yangi mashinda. Telefon nomeringizni ayting aka. 90lik 137 73 73. Nexia 3 bor ekan, bu ham pachka mashin, 2020 yil, 2-chi pozitsiya, 88 million so'm naqd deyilyapti. Ko'raverasizlar buni ham. Mana bu yerdan aylantirib ko'rsatay sizlarga. Kraskasi toza, baloni yangi. Balon, mayaqki balon qo'yilganmi? O'ziniki, Green Max o'ziniki balon ekan. Orqa stoplari ham o'ziniki. Buni variant qilsa bo'ladimi, faqat naqdmi? Xolam o'ziniki, hammasi radnoy mashina ekan. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 118. 79. Probega 6000 km yurgan. Qilingan. Faqat bo'ldi.